Assalomu alaykum futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan O'zbek futboli kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan va kanalimizga obuna bo'layotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Qadrli do'stlar, bugun sizlar bilan juda katta yangilik haqida gaplashamiz. O'zbekiston futboli tarixida yangi sahifa ochilishi mumkin. Gap nima haqida ketmoqda? Yosh va iqtidorli futbolchi Abbosbek Fayzullayev haqida albatta. 2003-yilda tug'ilgan Fayzullayev qisqa vaqt ichida nafaqat O'zbekistonda, balki xalqaro maydonda ham o'z nomini tanitishga muvaffaq bo'ldi. U hozirda markaziy va hujumkor yarim himoyachi sifatida o'ynaydi va uning asosiy ustunliklari yuqori texnika, tez fikrlash va kreativ o'yin uslubi hisoblanadi. So'nggi mavsumlarda u klub darajasida ham O'zbekiston milliy terma jamoasida ham juda muhim o'yinchi bo'lib bormoqda. Ayniqsa uning to'p bilan ishlashi, driblingi va keskin paslar Yevropa skautlari e'tiborini tortgan. Endi esa eng qiziq joyi. Manbalarga ko'ra, Ispaniyaning giganti Real Madrid Fayzullayevni diqqat bilan kuzatmoqda. Aynan Real Madridning hozirgi murabbiyi Alvaro Arbeloga yoqib qolgan ko'rinadi. Klub skautlari uni zamonaviy kreativ yarim himoyachi sifatida baholamoqda. Ichki manbalarga yaqin ma'lumotlarga qaraganda, Madrid klubi Fayzullayevni taxminan 40 million yevro evaziga transfer qilish variantini ko'rib chiqmoqda. Bu transfer amalga oshsa, u O'zbekiston tarixidagi eng qimmat futbolchilardan biriga aylanishi mumkin. Real Madrid odatda yosh va iqtidorli futbolchilarni olib, ularni super yulduz darajasiga olib chiqishi bilan mashhur. Fayzullayev esa aynan shu profilga mos keladi. Yosh texnika va o'yinni o'zgartira oladigan futbolchi. Agar bu transfer amalga oshsa, Fayzullayev jamoada Jude Bellingham, Arda Güler kabi mashhur yulduzlar bilan birga o'ynashi mumkin bo'ladi. Bu esa nafaqat uning faoliyati, balki butun O'zbekiston futboli uchun tarixiy qadam bo'ladi. Hozircha bu transfer rasman e'lon qilinmagan, ammo juda ham ko'p manbalar, nashrlar mana shu haqida ma'lumot chiqarmoqda. Sport Moli nashri ham aynan mana shu haqida ma'lumot chiqargan. Qadrli do'stlar, albatta bu futbol olamida bu kabi harakatlar ko'pincha jim boshlanib, katta portlash bilan yakunlanadi. Misol uchun, hamyurtimiz Abduqodir Husanovning Manchester Cityga o'tishini ham albatta kanalimizda e'lon qilgandim. Juda ham ko'p odamlar negativ fikr bildirib, sen qayerdan olasan xabarlarni, qayerdan chiqarding, yolg'on xabarlar chiqarasan degan gaplarni juda ham ko'p ishlatishgan do'stlar. Ammo hozir ayni damda hamyurtimiz Abduqodir Husanov Manchester Cityning asosiy himoyachilaridan biriga aylanib, Cityda to'p surmoqda. Albatta do'stlar, hamyurtimiz Abbosbek Fayzullayevni siz ham qo'llab-quvvatlagan holda kommentariyaga tushib, Olg'a O'zbekiston, Olg'a Abbosbek Fayzullayev deb yozib qo'yishni unutmang do'stlar. Balki juda yaqin kunlarda biz Abbosbek Fayzullayevni qirollik klubi safida ko'rarmiz. Qadrli do'stlar, albatta hamyurtimizga omad tilab qo'yasiz degan umiddaman. Mana do'stlar, bugungi dasturimiz xuddi mana shu yerda o'z yakuniga yetdi. Videoni oxirigacha ko'rganlarning barchasiga kattakon rahmat. Qadrli do'stlar, ushbu videoni uxlamasdan tayyorladim. Albatta mehnatim uchun like bosib obuna bo'lib qo'yasiz degan umiddaman. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, o'zingizni ehtiyot qiling. O'zbek futboli kanalimizdan uzoqlashmang. Eng so'nggi yangiliklar va eng so'nggi transferlar faqatgina bizning kanalda bo'ladi.